O'zgidromet markazi 10 may kuni uchun ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. O'z viloyatingizda bir kun oldin yoki bir hafta oldin ob-havo ma'lumotlarini bilishni istasangiz, video ostiga erinmasdan like va podpisatsiya tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. Respublikamizda havo biroz bulutli bo'ladi, yomg'ir yog'adi, momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Shamol g'arbdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 13-18 darajada, iliq kunduzi 19-24 darajada issiq bo'ladi. O'zingizni asrang, sog' bo'ling, salomat bo'ling.